Assalomu alaykum, Mirayispo. Va alaykum. Charchayapsizmi? Biz ham Sungitdan Qaytara urug'idan olib ketyapmiz. Aha. Masalan, 150 sentr deyapti. Nasib bo'lsa, kuzligini aytamiz javobini. Qayerdansiz? Ishtixondamiz biz. Ishtixondan. Ha, nasib bo'lsa javobini kuzligini aytamiz hammaga. Hozir qancha olyapsiz shunday qilib? Hozir mana endi hozir 80 kilo oldik. Jami 80 kilo oldingiz-a? Ha. Dehqonchiligingiz barakasini bersin, xudo xohlasa. Hosilga ham dalangizga boramiz, video chan olamiz. Video dalan boshda chiqasiz. Aytamiz javobini. Hozir bilmaymiz javobini. Bo'ldi, gap yo'q. Ikki tomon bo'ldi.